Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Reading comprehensionni oshirish uchun tayyorlangan darslarimizga xush kelibsiz. Darslar har kuni joylab boriladi. Shuning uchun ham darslarni o'tkazib yubormaslik maqsadida kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bundan tashqari Kabira Academy nomli Telegram kanal ham ochdim. Mana shu kanaldan kitobning PDF variantini yuklab olishingiz mumkin. Sizlarga videoni ko'rishdan oldin mana shu kitob orqali o'zingiz mustaqil matnni tarjima qilishga urinib ko'rishingizni, testlarni ishlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Ana shundan so'ng videolarni ko'rsangiz, samarasi yana ham oshadi. Matnni tarjima qilishni boshlaymiz. Palm trees. Palma daraxtlari. Also was 2,500 plus species of palm trees. The Palmyra palm is the most important to man next to the coconut palm because it yields food and provides over 100 different useful and products. Dünyada 2500'den artık palma daraxtları var. Palmyra palması kokos palmasidan keyin turadigan inson uchun eng muhim daraxt. Ya'ni 2500'dan ortiq palma daraxtlari bor ekan, ulardan inson uchun eng muhimi kokos daraxti ekan, kokos palmasi ekan. Ana shundan keyin turadigan palma bu Palmyra palmasi ekan. Chunki u ozuqa ishlab chiqaradi. Va 100'dan ortiq turli xil foydali mahsulotlarni ta'minlaydi. To obtain the majority of its benefit, the palmyra needs to be climbed twice daily to extract the nutritious juice from its flower buds. Uning foydasini eng asosiy qismiga ega bo'lish uchun palmyra daraxti kunda 2 marta chiqish kerak bo'ladi. Nima uchun? To extract. Extract so'zi ajratib olmoq ma'nosini bildiradi. Uning gul shoxlaridan foydali ozuqaga boy bo'lgan sharbatni ajratib olish uchun kunda 2 marta palmyra daraxtiga chiqish kerak bo'larkan. Shunda bu daraxtning eng ko'p foydasiga ega bo'lsa bo'larkan. It is this juice converted by several different methods that is the basis for a wide variety of other products. Mana shu sharbat bir qancha turli xil metodlar orqali o'zgartiriladi, ya'ni boshqa shaklga aylantiriladi. Ya'ni turli xil metodlar orqali boshqa shaklga o'tgan sharbat turli xildagi boshqa mahsulotlar uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni boshqa mahsulotlarni yaratishda mana shu sharbatdan foydalanar ekan. Collecting this juice, however, is arduous and often dangerous work, for the trees can top 30 meters in height. Ammo bu sharbatni yig'ish mashaqqatli, qiyin va ko'pincha xavfli ish. Chunki daraxt 30 metr balandlikda bo'lishi mumkin ekan. Matnning umumiy ma'nosi: dunyoda 2500'dan ortiq palma daraxti bor. Undan insoniyat uchun eng muhimi kokos palmasi va undan keyin turadigani palmyra daraxti. Bu daraxtning asosiy foydasiga ega bo'lish uchun kunda 2 marta bu daraxtga chiqish kerak bo'ladi. Shunda uning gullaridan, shoxlaridan foydali sharbatni olsa bo'ladi. Mana shu sharbat boshqa turli xildagi mahsulotlar uchun asos bo'lib xizmat qiladi, lekin bu sharbatni yig'ib olish, to'plash anchagina mashaqqatli va qiyin, chunki daraxt 30 metr
gece balandlıkta buluşu mümkün eken. Exercise 1'de definition için kerakli sözlerini tapıp alamız tekstten more than kop plus sözü kop manasını bildiradi. Bundan tashqari bu yerda over sözü ham kelgan, kop manasını bildiradi. Produce naturally tabi holda ishlab chiqarmoq yield sözü ishlab chiqarmoq manasını bildiradi. Final result after treatment or processing ishlab chiqarishdan keyingi yakuniy natija, yakuniy mahsulot end product, yakuniy mahsulot. Get olmoq. Bu yerda obtain sözü olmoq ma'nosini bildiradi. Bu yerda extract sözü ham kelgan, lekin buning farqi bu ajratib olmoq ma'nosini bildiradi. More than half of the total, most. Yarimidan ko'proq, asosiy, majority sözü asosiy, katta qismi, yarimidan ko'pi ma'nosini bildiradi. Something good or useful. Foydali bo'lgan narsa. Benefit sözü foydali narsa ma'nosini bildiradi. Get something from or out of something. Biror narsadan olmoq, ajratib olmoq sözü, extract sözü ajratib olmoq ma'nosini bildiradi. Having high value as food containing vitamins. Oziq-ovqat sifatida yuqori ahamiyatga ega bo'lmoq, vitaminlarni o'z ichiga olmoq. Nutrition so'zi vitaminlarga boy bo'lmoq, oziq-ovqat jihatdan ahamiyatli bo'lmoq ma'nosini bildiradi. Change in form shakl jihatdan o'zgarmoq. Convert so'zi o'zgarmoq ma'nosini bildiradi. Tiring involving a lot of energy and effort. Charchoqli, ko'p energiya va harakatni qamrab oladigan, talab qiladigan arduous so'zi mashaqqatli, qiyin ma'nosini bildiradi. Be taller, higher or more than. Baland bo'lmoq, ko'proq bo'lmoq, yuqoriroq bo'lmoq. Top so'zi yuqori bo'lmoq, ko'proq bo'lmoq ma'nosini bildiradi. Testlarga o'tsak ham bo'ladi. When the palmyra is climbed twice a day, agarda palmyra, qachonki palmyra daraxti kunda 2 marta chiqilsa, palmyra daraxtiga kunda 2 marta chiqilsa, it is possible to get most of its benefits. Shu narsa mumkinki, uning foydalarini asosiy qismini olish mumkin. Bu javobimiz to'g'ri bo'ladi, chunki shu narsa aytib o'tildi. Benefits so'zini o'rniga adashmasam, bu yerda ham benefit kelgan ekan, ya'ni foyda, lekin majority so'zini o'rniga bu yerda most so'zi kelgan, ya'ni asosiy qismi ma'nosida. Get olmoq so'zini o'rniga bu yerda obtain so'zi kelgan. To obtain ham, to get ham olmoq ma'nosini bildiradi. Ya'ni uning foydasini asosiy qismini qo'lga kiritish uchun palmyra daraxtiga kunda 2 marta chiqish kerak bo'ladi. A javob to'g'ri. Keyingi javoblarga ham qarab o'tamiz. Shunda ishonchimiz yana ham komil bo'ladi. Strict safety measures are taken. Juda ham qattiq ehtiyot choralari ko'riladi. Ehtiyot choralarini ko'rish haqida gapirilmadi. To'g'ri, uni 30 metr balandlikda bo'lishi anchagina xavf tug'dirish haqida aytildi, lekin ehtiyot choralarini kuchli bo'lishi haqida hech qanday gap o'qimadik. The best coconuts can be picked. Eng yaxshi kokoslarni terish mumkin, lekin kokonat daraxti haqida emas, biz palmyra daraxti haqida gaplashdik. Demak, javob o'z-o'zidan xato. Chunki kokonat kokos daraxti boshqa daraxt, palmyra daraxti boshqa daraxt. It encourages the tree to grow to over 30 meters. Agarda palmyra daraxtiga kunda 2 marta chiqilsa, bu daraxtni 30 metrdan ham yuqori bo'lishga ruhlantiradi, deyilmoqda. Lekin
To'g'ri, daraxtni 30 metrdan ham yuqori bo'lishi aytilgan, lekin daraxtni ruhlantirish uchun, ilhomlantirish uchun kunda 2 marta chiqish kerakligi haqida aytilmagan. The flowers are collected for processing. Gullar qayta ishlash uchun to'planadi. Lekin bu haqida ma'lumot berilmadi. Demak, ijobimiz o'z-o'zidan to'g'ri. To get so'zini o'rniga to obtain so'zi kelgan, most so'zini o'rniga majority so'zi kelgan, its benefits so'ziga boshqa sinonim kelmagan, lekin benefit so'zi o'zi kelgan. Arizada ham ko'p holatlarda mana shunday parafraza tarzida javoblar berilgan bo'ladi. According to the passage, matnga ko'ra, each palm tree can produce over 100 coconuts. Har bitta palma daraxti 100dan ortiq kokoslarni ta'minlaydi, deyapti. Lekin bu yerda har bitta palma daraxtida nechta kokos bo'lishi haqida o'qilmadi. The juice from coconuts is very nutritious. Coconut, ya'ni kokos daraxti insonlarga juda ham muhim ekanligi haqida gap ketdi, lekin nutritious deb bu yerda palmira daraxtining sharbati aytilgan, lekin kokos daraxtining sharbati haqida hech narsa o'qimadik, shuning uchun ham bu javobni ola olmaymiz. There are at least 2,500 types of palm trees. Palma daraxtining kamida 2,000-2,500 ta turi bor. Bu javob to'g'ri bo'ladi. Chunki mana bu yerda aytib o'tildi, dunyoda 2500 dan ortiq palma daraxti bor. Bu degani kamida 2500 ta palma daraxti bor degan ma'noni bildiradi. Shuning uchun ham javobimiz C bo'ladi. There are several different ways of collecting palmira flower juice. Palmira gulining sharbatini yig'ish uchun bir qancha turli xil usullar bor. Palmira daraxtini sharbati bir qancha usullar orqali o'zgartiriladi va mana shu o'zgartirilgan narsa boshqa mahsulotlar uchun basis bo'lib xizmat qiladi, asos bo'lib xizmat qilish haqida aytildi. Lekin terishning, mana shu sharbatni terib olishning ham bir qancha usullari bormi yoki yo'qmi, bu haqida ma'lumot aytilmadi. Many people rely on palm trees for their basic food requirements. Ko'plab odamlar o'zlarining asosiy oziq-ovqat ehtiyoji sifatida palma daraxtiga tayanadi, suyanadi deyilmoqda. Palma daraxti insonlar uchun muhimligi va ko'plab mahsulotlar uchun asos bo'lib xizmat qilish haqida matnda aytib o'tildi, lekin asosiy oziq-ovqat ehtiyoji sifatida tayanishadimi ko'plab odamlar yoki yo'qmi, bu haqida aynan biron bir gap berilmadi. Shuning uchun ham eng to'g'ri javobimiz C bo'ladi. There are at least 2,500 types of palm trees. Bu birinchi gapdan olingan. Of the world's 2,500 plus species of palm trees. The juice from the palmira flower bunches. Palmiraning gul shoxlaridan olinadigan sharbat is better quality if the tree is at least 30 meters high. Mana shu sharbat yaxshiroq sifatga ega bo'ladi agarda daraxt kamida 30 metr balandlikda bo'lsa. Bu javobni ola olmaymiz. To'g'ri, daraxtni 30 metr bo'lishi, kundan yuqori bo'lishi haqida aytildi. Lekin 20 metr bo'lsa, o'rtacha sifatga ega bo'ladi. 30 metr bo'lsa, yana ham yuqoriroq sifatga ega bo'ladi degan ma'noda hech qanday gap o'qimadik. Shuning uchun ham A javobni ola olmaymiz. Is only produced at certain times of the day. Mana shu sharbat kunning ma'lum bir qismidagina ishlab chiqariladi deyilmoqda, lekin bu haqida hech qanday gap o'qimadik. Gets converted into over
100 different food types. Mana shu sharbat 100'dan ortiq turdagi boshqa mahsulotlarga aylantiriladi deyilmoqda. Bu yerda bundaga berilmagan ekan, chunki mana bu yerda 100 so'zi ishlatilgan, ya'ni palma daraxti 100'dan ortiq foydali mahsulotlarni ta'minlaydi deyilmoqda. Lekin bu yerda bizdan sharbatini so'rayapti. Bu palmera daraxtidan olinadigan sharbat 100'dan ortiq turli xildagi boshqa oziq-ovqatlarga aylantirilishi haqida aytilmagan. Shuning uchun ham si javobni ola olmaymiz. Is extracted by pressing the picked flowers. Mana shu sharbat gullarni bosish orqali ajratib olinadi. Lekin gullarni sharbat olish uchun gullarni bosish kerakmi? Bosmaslik kerakmi? Bu haqida o'qimadik. Provides the raw material for many other products. Mana shu sharbat boshqa ko'plab mahsulotlar uchun xomashyo, asosiy material, asos material vazifasini bajaradi, ta'minlaydi deyilmoqda. Bu javobimiz to'g'ri bo'ladi. Chunki mana bu yerda aytib o'tildi. It is this juice, mana shu sharbat, converted by several different methods. Turli xil metodlar orqali o'zgartiriladi mana shu sharbat va mana shu sharbat keng ko'lamdagi boshqa mahsulotlar uchun asos bo'ladi. Asos vazifasini bajaradi. Basis so'zi asos, mana bu yerda raw material so'zi xomashyo, asos vazifasini bajaradi ma'nosini bildiradi. Many other products, boshqa ko'plab mahsulotlar, bu yerda variety of other products, turli xildagi, keng ko'lamdagi boshqa mahsulotlar uchun asos vazifasi to'g'ri keladi. 3-chi exercise'da mana bu yerda aytib o'tilgan so'zlarni qo'yish kerak bo'ladi. Videoni to'xtatgan holda savollarga javob topishga harakat qiling. Bu sizlarni active vocabulary, ya'ni faol bo'lgan lug'atingizni oshirishga yordam beradi. Javoblarni izohlarda yozib qoldiraman. Javoblarni tekshirib olishingiz mumkin. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang va kanalimizga do'stlaringizni ham taklif qiling.